Barchaga xayrli kech. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Hmm, Yaxshimisizlar? Omonmisizlar? Eng asosiysi daromaddanmisizlar degan savol. Xo'p, kirgandan keyin laykni bosib qo'yamiz. Va nihoyat sizlar bilan oxirgi bosqichni ham ko'rib chiqamiz. Qanday, nima bo'ldi, nima qoldi? Sertifikatni yopishtirib qo'ydim. Kanalga ham yuborib qo'ydim. O'zini ham ko'rsataman hozir. Xo'p, nimadan boshlasam ekan? Gapiradigan gap ko'p. Faqat diqqat bilan eshitamiz, laykni bosamiz. O'ylaymanki, sizlar uchun qiziq bo'ladi. Juda ham yaxshi, 25 ga juda ham yaxshi. Tilla mavzusi. Afsuski, biz tilla mavzusida kam gaplashamiz. Shuning uchun agar men tilla haqida gapirsam, butun auditoriyani yig'ib olishim mumkin. Unday qilish niyatim yo'q. Men ko'pchilikni qiynab qo'yganim yo'q. Tilada har kim ham ishlay olmaydi. Men har doim takrorlayman, bu narsa tilla yaxshi narsa, foydasi zo'r. Lekin juda ham katta bilim, tajriba plus katta depozit egasigina tilada ishlash mumkin. 1000, 2000, 5000 uzoqqa bora olmaysizlar, afsuski. Leverajni kattalashtirdim degani bu muammoni hal qildim degani emas. Shuning uchun agar tajriba kamroq bo'lsa, deylik depozit kichkina bo'lsa, 25 ming ham hatto tilla uchun kichkinalik hisoblanadi. Spotda savdo kirgan yaxshimi, Forexdan? Ikkalasi ham bir go'r. Qaysi daromad qila olsangiz bo'ldi. Xohlasangiz kriptoda ishlang, xohlasangiz futuresda, xohlasangiz aksiyada ishlang. Daromad qila olyapsizmi? Ishlavering, muammo yo'q. Hammasi bozor. Forex valyuta bozori, aksiya fond bozori, kripto bu kripto bozori. Demak, laykni bosamiz. Men sizlarga boshidan vaziyatni hammasini tushuntirib ko'rsatib o'taman. Yaxshilab e'tibor beringlar, yaxshilab qaranglar. Balki Funded Nextda jonli savdolarimiz deylik keyinchalik bilmadim qaysi mavzuda Fiverr keyingi mavzuda aytib o'tgandim. Fiverr'ning qoidalarini o'rganib chiqmoqdamiz. Oson emas Fiverr ham qoidalari biroz qat'iyroq. Shuning uchun o'ylab ko'ramiz. Balki 200 minglik hisobni Funded Nextdan olarmiz. Hozircha faqat 7-8 marta o'lchash jarayoni ketmoqda. Shunga sabr qilib o'rganamiz. Men tilada Funded
Founded. Yaxshi. Spotda eng kami qancha depozit bo'lgan yaxshi. Shu 50 ming bo'lsa yaxshida spotda. Assalomu alaykum Anvar. Va alaykum assalom. Yaxshilik bilan yakunlik bo'lsa, men ham hozir kirib efirdan keyin. Vo. Unda boshladingmi? Sizlardan like, bizdan esa master klassda oxiri. Master klass allaqachon boshlangan. Azizlar. Master klassda oxiriga yetib keldik. Shuning uchun bo'ldimi? Boshladingmi? Hamma tugmalarni bosib bo'ldik. Hamma tayyor. Ko'ramiz nima bo'lgan, nima qolganini. Mana shu joydan boshlayman hozir va davom etaman. Xo'p, birinchi lotdan ikkita ishlayapman. Da, payout haqida aytib o'tamiz hozir, Anvar. Fiverr'dan 100 kalik shot olmoqchiman exactly. Ma'qul. Uni ham sinab ko'rish kerak, baribir Fiverr'ni ham. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Xo'p, birinchi savol pul eshitdingizmi? Ana shu pul mavzusida hozir hammamiz to'planganmiz. Kanalga qo'shilib olmagan bo'lsalaring, qo'shilib olinglar. Telegram kanalimiz. Bu yerda hamma yangiliklar va hamma tadbirlarimiz sekin-astalik bilan endi boshlanadi. Eng qizig'i hali qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p sizlar bilan. Vazifa, maqsad bizda yosh sohaga endi kirib kelgan treyderlarni imkon boricha qo'llab-quvvatlash, yordam berish, savollariga javob berish, kerak bo'lsa bilim berish. Nasib etsa uni ham boshlaymiz. Biroz sabr. O'zimiz uchun ham, boshqalar uchun ham hali manfaatli loyihalarimiz oldinda azizlar. Xo'p, fondingiz yaxshimi? Ha, yaxshimi? Foydalarini ko'rib chiqing-da, foizlarni ko'rib chiqing. Foizlarni ko'rib chiqsangiz, ya'ni deylik bir kunlik yo'qotilish miqdori pauzami yoki umuman yo'qoladimi? Misol uchun shunaqa joylar bor. 3%mi, 4%mi? 4% bo'lsa biroz yaxshi, sababi agar 3% dan ko'ra biroz sizda bosim yengillashadi. Bu degani 3 ming ham yomon emas, ya'ni 100 mingdan 3 ming ham 3% ham yomon emas, lekin bosimni pasaytirishga harakat qilish kerak. Imkon boricha bosimni pasaytirsangiz yaxshi ishlab ketasiz. Yetsangiz ayting akamardan. Hozir sizlar like bilan sabr qilinglar. 2 daqiqadan keyin hammasini boshlaymiz. Faqat to'planib olaylik. 20 kishimi, 15 kishimi bo'lib olaylik. Like'larni bosib tashlaylik. Forex'ni bu mavzuda gap ko'p. Agar gapiraman desangiz, bitta aniq yo'nalish topa olmaysiz. Shunga bunaqa mavzuda aralashib boshingizni qotirganingiz arzimaydi. Ishlayapsiz har holda. Eshitganingiz bilan ishlaydigan bo'lsangiz, demak hali niyatingiz qat'iy emasda. Xo'p. Like'ni bosamiz. 10 bitta like. Boshlayveramizmi? Boshlaymizmi? Azizlar, boshlaymizmi? Xo'p. Men tilda boshlashim kerak aslida olganda. Tilda boshlasam agar hammani o'zimga qaratib olardim. Afsuski tillarni men tavsiya qilmaganim uchun ko'pchilik tillachilar tilda ishlamasak ekanu deyishadi. Sekin boshqa tomonga o'tib ketishlari mumkin. Hech qisi yo'q. Bu to'g'ri yo'l. Chunki tilda ko'pchilik zararda. Men plyusdaman deganlarim aslida zararda. Oxirini ko'rsatib bera olmaydi. Tarixni ko'rsatib bera olmaydi. Xo'p. 13 kishi boshlaymiz. Birinchidan hisobni ko'rib turibsizlar. O'sha noyabrda boshida olingan hisob o'zgargani yo'q. Noyabrda deganim sababi boshlanishda birinchi boshlangan paytda bu hisob nomer boshqa bo'lgan, login raqam boshqa edi. Biz master klassni noyabrning boshidan boshlaganmiz, ya'ni 2 etapli test bosqichini boshlagandik. Birinchisi 8% edi, ikkinchisi 4% edi. Biz 45 kunda 8% amalga oshirdik. Undan keyin adashmayotgan bo'lsam 15-16 dekabrda 4% likka o'tdik.
yanvarning 5-kunlari, 6-kunlari adashmasam 4% testdan ham o'tdik. Va sizlar bilan birgalikda mana shu hisobni boshladik ishlashni. Bu 7-yanvar edi. Endi marhamat qilinglar. Qaranglar. Ochamiz, tarixni polni ochamiz. Yuqorini qaranglar, chap burchak yuqori 7-yanvar soat 9 da olgan ekanmiz. Ticket raqam va hokazo, depozit yuqorida 100 ming turibdi. Mana sizlarga to'liq ekran, mana sizlarga to'liq savdo tarixi, ko'pchilik qilmaydigan, qila olmaydigan va ko'rsatmaydigan ekran. Tarix va buni men ishonch bilan aytaman, buni ko'pchilik ko'rsatmaydi. Azizlar. Ko'pchilik ko'rsatmaydi bu narsani. Sababi qo'rqadi. Chunki jami hisoblab chiqsalaring, mana bu yerda tepa bilan past hisoblab chiqsalar, minuslarni odatda mana bu pastdagi raqam minus bo'lib chiqadi va oxir oqibatda shuncha gapirgan, maqtaganlar nima deganini bilmay qoladi. Bu aqlli odam pastda hammasini ko'rib biladi nima ekanligini. Afsuski bizgilar bu narsaga o'ta masamiki jiddiy qaramagani uchun o'ylashadi, hamma savdo qilib turganlar daromaddadir. Afsuski unday emas. Xo'p. Qaranglar. Demak biz jami men shu hisobdan $4788 chiqargan ekanman. Qachon? Sanani ko'ramiz. 28-yanvar. 28-yanvar kechki payt 4788. Eng qizig'i men chiqarganim yo'q. O'zlari 100 minggacha bo'lganini shunday ayirishgan, hisobdan chiqarib yuborishgan. Bu joyda to'xtatdik. Shu bilan biz to'xtadik. Boshqa bu yerda qiladigan ishimiz yo'q. Eslab qollaring, 4788 o'taman 63 sent hisobdan chiqib ketgan. Xo'p. Demak, hozirgi hisob holati 100 ming 0,000,000 ga qaytdik. Biz 0 ga qaytdik. Endi biz boramiz qayerga? Propni o'ziga boramiz. Mana bu yerda bizni hozirgi jonli efirimizni holati. Yaxshi. Like bosinglar azizlar, like bosinglar deylik-ku. Qaranglar. Xo'p, qani bitta fondit. Xo'p. Demak, 0dan xo'p, qaranglar. Bu yerda ham hamma narsa 0 bo'lgan, hamma narsa 00, hisob raqam o'sha o'zgargani yo'q. Men, ism, familiyam hammasi joyida, kunlar hammasi joyida va kunlik limit o'sha, max loss o'sha. Hali ishlatilgani yo'q bu hisobdan. Endi boshlaymiz. Demak, yangi bu. Biz tarixni ko'rishimiz kerak. Buning uchun biz ko'rib chiqamiz sizlar bilan birgalikda. Pul chiqarish joyini ko'rib chiqamiz. Va u joy mana bu joylashgan. Ajoyib. Qaranglar. Bu ikkinchi oyna, ikkinchi asosiy e'tibor qaratilishi kerak bo'lgan oyna. Eng qizig'i 5 daqiqada hammasi chiqib ketib bo'lgan. Lekin 5 daqiqa chiqib bugungacha men taxminan 2 soat vaqtimni sarfladim. Xo'p, nima uchun? Mana bu yerda ertalab mana bu summa turgandi. Ya'ni 3472 turgandi. Mana bu yerda ertalab turgandi. Xo'p, bu pastdagilar kichkinalari nima? Iyul oylarida, ya'ni 6 minglik hisobdan chiqarilgan kichkina summalar, unga e'tibor bermaysizlar. Xo'p, mana bu yerda, ya'ni mana bu ramkaning ichida chiqarish degan tugma bor. Chiqarishni bosganda men o'ylagandim USDT ga chiqadi deb o'ylagandim yoki USDC ga. Bu katta ehtimol men USDT ga chiqarardim. Lekin USDT degan variant yo'q edi u yerda. Rise bor edi. Rise bu alohida pulni chiqarib berish uchun ko'prik vazifasini bajaruvchi kompaniya ekan men bilsam. Rise'dan e'tibor ber. Rise'dan men agar tushunmaydigan odam bo'lsa qiyin ekan. Rostni tushuntirib o'tish kerak. Agar kriptovalyuta qanday ishlashini, mana bu saytni qanaqa ishlashini ingliz tilini bilmaydigan, chunki ingliz tili, rus tili, agar mana bu odam qiynalsalaring rus tiliga o'tkazib olinglar.
Ketma-ket hammasini to'g'ri bajarishlaring kerak, ma'lumotlarni kiritish kerak bo'ladi. Ko'cha, qayerdagisizlar, kimsizlar, qayerdasizlar, telefon raqam, pochta raqam, hammasini to'g'ri pasport bo'yicha kiritish kerak bo'ladi va yuzlaringni ham ana bunday skaner qilib oldi Rise'dan ro'yxatga o'tayotgan paytda. Chunki pulni chiqarish paytida faqat Rise tanlovi bor edi xolos. Menga hozir yozishdi, men ko'rsataman. Agar bu yerga yozgan bo'lsa, men ko'rsataman. Bitta yo'q edi, eng qizig'i mana bu 3 xil tanlov tanlashingiz bor deb menga aytganda, 3 xil tanlov yo'q edi, hech qanaqasiga. Bir xil tanlov bor edi xolos. Rise bor edi xolos. Hop, ko'rsataman. Funded Next provides a variety of payout or reward methods to ensure traders have flexibility when accessing their profits. These methods include USDT, ERC, Tron, bu Ether, bu Tron tarmog'i, USDC, bu ham Tronga qarashli va RiseWorks. Aslida olganda hammasi bo'lishi kerak edi, mana bunga o'xshatgan holatda. Lekin yo'q edi. Tanlov faqat Rise'da bor edi xolos. Rise'ga alohida kirib, ro'yxatdan o'tib, ana undan keyin Rise'ga o'tkazilgan. Rise'ga o'tkazilayotgan paytda ham 3472 ni 3,5% yechib olingan provayderning hisobiga. Provayder kim? Rise. Yoki Rise'ga o'tkazib bergani uchun Funded Next o'zi olyapti u pulni. Qaranglar. Qaranglar. Diqqat bilan 3472 ayrilgan 3,5%. 3,5% teng. Mana olgan summam shuncha. E'tiborlaring uchun. Mana olgan summam shuncha. Bundan ko'p emas, kam emas. O'ylaymanki like bosyapsizlar. Like'ni bosinglar azizlar. Like'ni bosmasalaring bo'lmaydi. Asosiysi yana oldinda hali. Like'ni bosinglaring. Like'ni bosib qo'ying. Davom etamiz. Xo'p. Demak, menga tekkan summa qancha ekan? Qancha ekan azizlar? Qancha? 3 ta like yig'dikmi? 13 ta like. 25 kishi ko'ryapti 13 ta like. Unaqa emasdi. Va alaykum assalom, Sher. Aha, topdingiz. Sher biz bilan birga boshdan birga bo'lib kelmoqda. Sherga ham katta rahmat, bizni qo'llab-quvvatlagan. Va like bosganlarga alohida rahmat. Esdan chiqmasin, like bosish. Davom etamiz. Faqat bosinglar. Xo'p, bosamiz. Like'ni bosamiz azizlar. Xo'p. Bu hammasi emas. Men ko'rsataman. Rise'ni ham ko'rsataman hozir. Rise'da nima qilganimizni ko'rsataman. Qaranglar. Men boya ko'rsatdim. Depozitdan chiqib ketgan summa 4788 edi. Faqat 20% edi xolos fondda. 20% fondning ulushi. Mana bundan. Demak, fondning ulushi 957 ekan. Ayirib tashlaymiz. Menga 3830 tushish kerak edi. 3830. Nega 3472? Kim aytadi? Nimaga 3472? 3830 dollar tushish kerak. Lekin menga bunaqa summa tushgani yo'q. 3472 ga tushdi. Sabab mana bitta. Yangilikda savdo qilib qo'ygan ekanmiz. Adashib. Ularning qoidasi bo'yicha. Va ko'rdik. Qaranglar. Bu yerda aytyapti. Mana bu raqam orqali siz 5 daqiqalik taqiqlangan oynani ichida savdo qilganingiz uchun yangilik davrida faqat 40% o'sha yangilikdan topgan daromadingizni olishingiz mumkin deyapti. Shunda общий, umumiy daromad 4788. Lekin yangilikda topgan pulingiz 745. Bu degani buni hammasini sizga bermaymiz deyishyapti. Qanday bo'ladi? Mana bu summadan bu summani ayiramiz. Qolgani mana shu. Va 745 ni 40%igina menga o'tadi. Bu 298. 4042 qo'shamiz 298. Kelinglar
4043 qo'shamiz 298. Haqiqiy mana shu summa. Ana endi mana shundan ayrimiz 20%. O summani ko'ryapsizlarmi? Ayni mana shu summa. Ya'ni 3472. Mana bu summani ko'ryapsizlarmi, pastdagi summa? Ana summa. Mana shu eng oxirgi qolgan summa. Mana shu eng oxirgi qolgan summa. Va qaranglar. Endi bundan hisoblaymiz. Bundan hisoblaymiz. Mana shundan ayrimiz 3,5%ni. 3,5%gacha mana yozib qo'yibdim. 6-bo'lim. Please note that a provider fees of up to 3.5% for all methods will be applied to every payout request. Ya'niki provider 3,5%gacha sizni balansingizda ketishini sanab turadi, soqqasini 3,5% unga berasiz demoqchi. Mana shu summa. Misol uchun bitta 100 ming bor deylik, 3,5 mingga yo'q degan gap. Ana shunisi yomon ekan. 3,5 ming xullas oldin ham bo'lgan, lekin kattaroq summada yana ham o'xshamagan hissiyot. Xo'p, ayiramiz. Qanchani ayiramiz? Ayiramiz 3.5%. O'sha tushgan summa mana shu. Mana shu tushgan summa. Endi buni qayerga chiqarding degan savol. Buni qayerga chiqardik? Rise'ga qanday kirdik? Rise'ga qanday kirdik degan savolga alohida Rise'ning sayti bor ekan. Ajoyib. Bu oson bo'lgani yo'q albatta. Va oson ham bo'lmaydi. Tushunmaganlar uchun oson bo'lmaydi. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Shunchaki grafikni ochib, mana bu tepaga pastga bitim ochish bu juda ham oson narsa. Agar mana bu joylarni bilmasangiz, siz oddiygina pro kompaniya yaxshi emas ekan, qoidalari yaxshi emas ekan, unisi, bunisi ketishingiz mumkin. Shuning uchun tilni ham bilish kerak. Ma'lum bir qismda tilni ham bilish kerak bo'ladi. Chunki bu saytni ichkarida bu joylarini, qoidalarini o'zbekchaga tarjima qilingan, tarjima qilingan taqdirda ham buni hammasini o'qib tushunadigan odamni o'zi o'zbekcha bo'lgan taqdirda ham biroz qiyin. Agar ko'p kitob o'qimagan bo'lsa, yana ham qiyin. Shunga o'ylaymanki, biroz e'tiborli bo'lasizlar, tushunmagan joylarini ChatGPTdan so'rab olinglar har doim. Har doim. Agar tushunmasalar, o'ylaymanki, oramizda bu darajada tushunmaydiganlar yo'q. Shunga azizlar, davom etamiz. Davom etamiz. Sizlar layklarni yog'dirib, yog'diringlar emas, layklarni yog'diringlar. Ajoyib. Xullas, tez gapirganda so'zlarim chalkashib ketadi. Xo'p, layk unitda zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Davom etamiz. Qaranglar. Rice sahifasi. Xush kelibsizlar Rice'ga. Bu meni sahifam. Bugunni o'zidayoq ochilgan, bugunni o'zidayoq hammasini hal qilingan yo'nalish. Faqat bu yerda pul qayerdan kelganini, haqiqatan sizga pul kelgan degan joyini ko'rsatib o'tmoqchiman. Invoice degan joyda bor. Qaranglar. Xo'p, menga boya hisoblab berdim. Ekranni hisoblab berdim. 29-yanvar turibdi 2026-yil Funded Next'dan complete, ya'ni kelib tushgan summani ko'rsatib turibdi. 3351 ko'rsatib turibdi bu narsa. Bor ekan, menga kelibdi mana shu. Buni keyin o'zaro sekin astalik bilan boshqa yo'nalishga yo'naltirish mumkin. Boshqa, ya'ni sizga yaqinroq bo'lgan hisobga. Eng qizig'i yo'naltirish ham agar bu eng qizig'i oraliqdagi ko'prik. Bu to'g'ridan to'g'ri hisobingiz emas. Bu hisobdan ham chiqarish kerak bo'ladi summani. Eng qizig'i aslini olganda bitta orada qo'shimcha ko'prik hosil bo'ldi. Aslini olganda agar to'g'ridan to'g'ri kripto hamyon bo'lganda edi, kripto hamyondan kartaga chiqarib olish imkoniyatini ko'rsa bo'ladi. Lekin bunda unaqa narsa yo'q. Bunda endi bundan kripto hamyonga o'tkazish kerak bo'ladi. Ana undan keyin kripto hamyondan uni kartaga o'tkazish yoki qanaqadir naqdlashtirishni o'ylash mumkin. Lekin ungacha buni bilib olish kerak. Endi agar men pul chiqaraman desam,
pul chiqaraman desam, qaranglar. USDC Coinbase Amerikada tashkil topgan bu birja Arbitrum bilan yaxshiroq ishlashar ekan, munosabatlari Arbitrum bilan yaxshi ekan. Menimcha Rise'ni o'zi ham Arbitrumni qandaydir tarmog'i yoki o'zi kompaniyasi tashkil topgan ko'prik tarmoq kompaniya. Xo'p, yoki bank o'tkazmasi, bank hisob raqamlaringga bu 2-3 kun vaqt olishi mumkin bo'ladi. Bankka borib olishlari mumkin, karta bilan va hokazo va hokazo. Uchinchisi bosamiz. Bosganlarimizda Arbitrum USDC Free Instant USDC ga chiqarib olish mumkin ekan. Bir pasda, ya'ni soniyalarda o'tib ketadi. USDT free, ya'ni tekin, bepul, chunki bu yergacha kelgungacha sizlarning 3,5%laringni olib bo'ldi. Agar qaysidir bo'lsa, Arbitrum tokenga chiqarmoqchisizlar yoki USDC ga chiqarmoqchisizlar yoki USDC ga chiqarmoqchisizlar, farqi yo'q, hammasi bepul. Tushunarli? Efir, USDT qaysi bir sizlarga qulay bo'lsa, chiqarib olishlaring mumkin. Bu Rise edi. Demak, davom. Fonddan kelgani sinab olish uchun chiqarilgan summa, hammasini chiqarilgan summa. Va oxirida kulminatsion nuqtasiga yetib keldik. Mana bu bizni kulminatsion nuqtamiz. Menimcha sizlarga ko'rinyapti qancha chiqarilganligi va ular qanday chiqarilganligi va jarayon qanday bo'lganligini sizlar bilan ko'rib chiqdik. Oxirgisi mana shu. Va buni men Telegramimizda bugun jonlida obloshkaga qo'yib Telegramga yubordim. Agar sizlar e'tibor bergan bo'lsalaring. O'ylaymanki, bu bilan birgalikda bunisi ham bor. Xullas, men sizlarga aytgan, va'da bergan 2 oy oldin, yaqin 3 oy oldin va'damni bajardim. Hammasini noldan ko'rsata oldim. Savdo jarayonlarim, chiqarishgacha bo'lgan holatlar, qanaqa, nima bo'ldi, nima qoldi. O'ylaymanki, sizlarga bu tarixiy jarayonlar hammasi ma'qul keldi deb o'ylayman. O'ylaymanki, biz bilan mana shu 2,5-3 oy davomida noldan boshlab birinchi bosqich testni 8% o'tganimiz, 4% o'tganimiz va jonli efirlarda birgalikda biz bilan birga qatnashgan, bizni qo'llab-quvvatlagan barchaga rahmat aytamiz. Biz Fonded Next'da qilishi mumkin bo'lgan, ko'rsatishimiz mumkin bo'lgan savdo jarayonini va uni amaliy tashkiliy jihatlarini hammasini ko'rsatib berdik deb o'ylayman. Ana endi bu tomoniga balki Fonded Next'ni 200 mingligini ishlatarmiz yoki shuni davom etarmiz davomini. Bu narsani bir narsa ayta olmayman. Lekin shunisini aytishim mumkin. Outcut NZD dollar
Bular sekin astalik bilan qaytish taraddudida, agar kimdir bitim ochmoqchi bo'lsa harakat qilish kerak bo'ladi, kuzatishda davom etish kerak bo'ladi. Chunki qaysidir jihatdan qaytish vaqti yaqinlashayotganini ko'rsatib turibdi. Bu endi bozorga aloqador bo'lgan ishimiz. Bozorga aloqador bo'lgan ishimiz. O'ylaymanki, boshqa isbotlaydigan, boshqa nimadir ko'rsatadigan hech nima qolmadi. Hech narsa qolmadi. Chunki agar noyabrni boshidan hisoblaydigan bo'lsak, hozirgi yaqin 5% bilan oldingisi hammasi bo'lib 13%, deyarli 18-19% 3 oyda o'rtacha oyiga 6-6,5% balans saqlagan holda hammasini amalga oshirib keldik. Undan keyin ham ketaveradi bu narsa. Shu paytgacha ko'pchilik, men bilaman, ko'pchilikda yetarli real hisobda ishlash uchun depozit yetarli emas. O'zim ham bu ishni oldin ham qilishim mumkin edi, lekin prop kompaniyalardagi ajiotaj deydi-ku, shovqin qanchalik darajada haqqoniy, qanchalik darajada ishonchli bo'ladi. To'g'ridan to'g'ri kelib turib Fiverr'da ishlanglar yoki Fonded.Next'da ishlanglar deyishi mumkin edi. Men unday qilmadim. Men oldin o'zim amalga oshirdim va sizlarga aytdim va sizlarga buni isbotlab berdim. Orada o'zimni bilimimni, o'zimni tajribamni, o'zimni natijamni qanday ekanligini ham isbotlab berdim. Hammaga ko'rsatgan holatda, hammaga aytgan holatda, hech narsani yashirmagan holatda, minuslarni ham ko'rsatgan holatda, plyuslarni ham ko'rsatgan holatda. O'ylaymanki, boshqa savol yo'q. Bo'lishi ham mumkin emas. Yana qanday savol bo'lsa, berishlaring mumkin. Men qo'limdan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Alaykum assalom. Viza karta yo'q edi-da. Qani endi viza karta bo'lsa, men ham chiqarardim. Abdul Jayid kim? Abdulla Jayid mana shu Fondetni katta ehtimol direktorlaridan, boshlig'idan, balki rahbari bo'lishi mumkin. Hamma nimada uni imzosi bor, sertifikatda. Xo'p, rahmat. Olqishlar uchun rahmat, layklar uchun rahmat. Xo'p, Mirzoqov, alaykum assalom. Tilla ko'tarilish davom etsa, aut paralari korrelyatsiya bo'lib, ular ham o'sib boryapti-da, ular ham oshib boryapti. Shuning aut pul chiqardingizmi? Pul chiqardim-ku, ko'rmadingizmi? Ko'rsatib berdim-ku. Biroz orqaga qaytamiz. Agar kimdir ko'rmagan bo'lsa, biroz orqaga qaytaramiz yoki boshdan ko'ramiz. Chunki ko'p narsa aytib o'tildi, sizlarga aniq qiziq bo'ladi. Aniq qiziq bo'ladi. Yo'q, Stellar Light'da 15 profit share yo'q. 15% yo'q Stellar Light. Anu nimada bor? Stellar 1 bilan Light, 1 bilan Step, 1 bilan Step 2 da bor. Step umuman Stellar Light'da o'zida yo'q. Eng qizig'i 15% ni ham birdaniga bermaydi. 3-chi, 4-chi pul chiqarib turgan paytlaring o'sha bilan qo'shib beradi. Aynan mana shu haqida gapirdim, 3-chi, 4-chi nimada qaytarib beradi, chiqarishda. Zapis qilyapsizmi? YouTube'da qoladi bu. Mirzohid YouTube'da qoladi. Assalomu alaykum, tabriklayman. Rahmat Husniddin, va alaykum assalom. Fonded.Next'ga yana 100 ming oling. Harakat qilamiz, olamiz, muammo olish. Men Step 2 olganman, menga beradimi? Beradi. Faqat aytayapman, 3-chi, 4-chisida beradi xolos. 3-chi, 4-chi chiqarishingizda qo'shib beradi foydangizga. Bu yerda ham bitta nima aytsamki, aqlli yurish, aqlli o'ylanma desam to'g'riroq bo'ladi. Sababi nimaga birinchisida bermaydi? Sababi siz 3-chisigacha borguningizgacha hisobingizni yeb qo'yishingiz mumkin. To'g'ri ma'noda tugatib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. O'sha to'lagan pulingizni ham keyin qaytarib ola olmaysizda. Nima uchun birinchisida bermaslikning sababi shu. Prop hisob kompaniya ochganlar aqlli odamlar. Ular nima qilayotganini, qanday qoidalarni qo'yayotganini juda ham yaxshi biladi. Shot olgan pulni
qachon beradi? Buni aytib o'tdim. Tabrik, katta rahmat. Fiverr oling yoki uni ham ko'rsating iloji boricha. Fiverr'ni ham olamiz. Nasib etsa, lekin hozir ham o'rganish jarayonidamiz. Shoshayotganimiz yo'q. Rostini aytsam, shoshayotganimiz yo'q. Albatta, unda ham nimadirlar bo'ladi. Aniq qoidalarini ko'rish kerak. Qat'iy qoidalarini ko'rish kerak bo'ladi. O'qib chiqish kerak bo'ladi. Bir hafta 10 kun bemalol o'sha qoidalarni o'rganishga, vaqt sarflashga arziydi. Shuning uchun shoshilmaylar. Probga endi ishonasiz. Probga vaqtinchalik ishonaman. Chunki probni ochganlarga ishonch hech qachon bo'lmaydi. Xohlagan payt qoidani o'zgartirishi mumkin. Xohlagan payt. Lekin berganda olib qolish kerak, urganda qochib qolish kerak. Mana shu narsa va shuning uchun diversifikatsiya qilish kerak. Nima uchun Fiverr'dan ham hisob ochamiz deganing sababi shu, aslini olgan. Ya'ni bo'lish kerak. Daromadni, boshqa hammasini. Xo'p, assalomu alaykum, va alaykum assalom. Shunday bo'ldi, next qulayligi yoki yaxshimi, men oxirida kirib qoldim. Hash haqida, CryptoProbe u haqida nima deysiz? Hech yaxshi narsa, qachonki 150 punktdan yuqori punktda daromad qilib turgan bo'lsangiz, 70-80 punktda hech qilish kerak emas, tinchgina bitini yopish kerak. CryptoProbe u haqida nima deysiz? Yo'q, u narsani eshitmagan ekanman. Men hech haqida ko'rib qoldim xolos. Hejlash yaxshi, lekin hej kripto haqida uni bilmayman. Rosti ko'zim bilan ko'rganim yo'q, tekshirib ko'rganim yo'q, sinab ko'rganim yo'q. Sizlarga narsa ayta olmayman. Men faqat tekshirganimni, ko'rganimni, qilganimni aytishim mumkin shu paytgacha. Bilimlar ham shunga qarab beriladi. Ko'rganim, bilganim daromad keltiryaptimi, uni bilim qilib berish mumkin. Endi intizomni shakllantirish biroz qiyinroq, uni biroz vaqt oralig'ida shakllantirib olamiz, xudo xolisa. Fiverr qachon olasiz? Yaqin kunlarda olamiz uni ham. Disiplin yaxshi ekan aka sizda. Disiplin ancha kalitlarni qulfi desam, teskarisi ancha qulflarni kaliti. Salom. Qilichbek, va alaykum assalom. Nimaga reysni tanladingiz? Zo'r tomoni nima? Qizig'i, men chiqarayotgan paytim faqat reys bor edi xolosda. Reysmi? Rice. Boshqasini chiqarib bermadi, faqat Rice'dan degan joyi bo'ldi xolos. Boshqa tanlov yo'q dedi, faqat Rice bor edi xolos. O'sha joyini ham kerak bo'lsa, men yozib olganman. Uni endi YouTube'da jonli emas, lavha sifatida, video sifatida joylaymiz. Men uni jarayondan qanday o'tganini nasib etsa serverda iltimos qilamiz. Yaxshilab shaxsiy ma'lumotlarni joylab turib, keyin video tariqasida yuboramiz. Buning uchun Telegram kanaliga kirib olinglar. YouTube kanaliga a'zo bo'lib olinglar. Esdan chiqmasin. Agar sohani yaxshi mutaxassis bo'laman desalaring, ishonamanki, albatta sizlarga foydamiz tegadi. Bunga hech qanaqa shubham yo'q. Oldin ham bo'lmagan, faqat quruq gapirish noto'g'ri-da. Quruq gapirish yaxshi emas. Oldin nimadir isbotlab turib, keyin gapirsa chiroyli bo'ladi. To'g'rimi? Oldin isbotlash kerak, keyin gapirish kerak. Isbotlamasdan turib, man nomer 1 intizom, bu narsa bilan uzoqqa borib bo'lmaydi, uzoqqa bormaymiz ham. Shunga qilayotgan ishlaringni astoydil qilish kerak. Yaxshi niyat bilan, intizom bilan o'zlaring boshqarishni unutib qolmasdan, kim ekanliklaringni va maqsadlaringni unutmasdan davomiy, qat'iy borishni o'rganishlaring kerak. Trader deyarli hamma yo'nalishda, agar trader bo'lgan bo'lsa, o'sha odam deyarli har qanday yo'nalishda muvaffaqiyatga erishishi mumkin. Chunki uni intizomi, uni qoidalari butun hayot qoidasi bilan, qonuniyatlari bilan deyarli chambarchas. Esdan chiqmasin, barakasini bersin. Rahmat. Havas qildim. Menga ham nasib qilsa, nasib qiladi. Xudo xohlasa nasib qiladi. Qat tushundim. Sog' bo'ling. Qancha oylik daromad reja qilgansiz? Oylik daromad reja qilinmaydi. Bersa birinchilardan o'zim olaman. Balki
balki 10% ham bo'lishi mumkin, 15% ham bo'lishi mumkin. Men hech qachon bozorga mana shuncha qilishim kerak deb kirmaganman. Men kirsam agar bozorda shuncha bo'lsa olib chiqaman. Mana shunday bo'lishi kerak. Agar bozordan shuncha olaman desangiz, demak siz yo'q joydan ham bitim ochishingiz kerak bo'ladi-da. Agar bozor qancha bersa, agar shuncha olaman desangiz, demak daromad bo'ladi. Fonded bo'lgandan keyin necha foizlik risk qilish kerak ekan? Xullas, hop. Misolga aytaman, agar 100 minglik depozit olsalaring, 1%ni yarmini 2 ga bo'lib kiringlar. Menimcha tushunarli. 1%ni yarmini, ya'ni yarim foizni 2 ga bo'lib maksimal sizlar uchun yaxshisi boshida shunday bo'ladi. Maksimal yarim foizini 2 ga bo'lib kiringlar. 1% hozir juda sizlar uchun xavfli. KYC juda yaxshi. Faqat aytib qo'yay, Telegram kanalimiz silkasi bor, silkani topshirib qo'yganmiz, silkani yozib qo'ydim. Sarvar ham yuborib qo'ydi, men ham yuborib qo'ydim. Telegram kanaliga kirib olamiz. YouTube kanalimizni agar kimda kim YouTube kanalimizda bo'lmasa, kanalga obuna bo'lish yoddan chiqmasin. Telegram kanalimizda bo'lmasa, Telegram kanalimizga kirib olinglar. Qaysi biri sizlarga qulay bo'lsa. Xo'p, ana endi savollarga o'tsak ham bo'ladimi? Ana endi savol-javob qilsak ham bo'ladimi? Savol-javob qilishni boshlasak bo'ladimi? Xo'p. Kimda qanday savol bor? Ana endi savol-javobdan boshlaymiz. Harakat qilinglar, vaziyatdan yaxshi foydalanib olishga. Har holda qarshilariingda Pro kompaniya testidan 2 bosqichdan o'tgan va real hisobda ham qancha pul olish mumkinligini isbotlab bergan trader turibdi desam, albatta hazil azizlar. Albatta hazil. Nima savollaring bo'lsa berishlaring mumkin. Men esa javob beraman. Qo'limdan kelgancha, shunda ham qo'limdan kelgancha like bosmagani like bosamiz, obuna bo'lamiz. Rostiga biroz xatoroq gapirdim shekilli. Sarvari. Hozirgina haligi tashkillashtiraylik. Supam. Pro kompaniyada bir kunlik ochiq silkalardan bo'ladimi yoki yopilgan yo'qmi? Bir kun, misol uchun bugun ertalab bitim ochishni boshladingiz, 4800 minusdasiz. Yana bitta bitimingiz bor deylik. U bitimingiz ham minusga kiryapti. 4900 bo'ldi. Общий hammasini hisoblaganda minus. Keyin 4950 bo'ldi. Xullas 4990, xullas 5000 ga yaqinlashyapti. Shunday 5000 ga yaqinlashsa hisob yetib keladi. Ketdik shu bilan. Tamom. 0.25 dan yoki 0.5 dan, menda 0.25 dan 0.50 emas. Qancha depozit bo'lishidan qat'iy nazar shuni hisoblanglar. 1%ni yarmini 2 ga bo'lib. Shu boshlanishi sizlar uchun yaxshi. Shu narsani oldin o'zlaring uchun bir ko'nikma sifatida olsalaring, ana undan keyin sekin-astalik bilan agar ko'paytirish mumkin bo'lsa, bir 7-800 marta hisobdan pul yechib olgan bo'lsalaring, undan keyin xohlasalaring 1% qilinglar, xohlasalaring 2% qilinglar. Hop, faqat daromad yaxshi bo'lgandan keyin ko'tarish kerak bo'ladi. Ishonch ortishi mumkin. Shunda ham maksimal 1%, maksimal 1%. Hop, like qo'yamiz, bolalar. Kanalga obuna bo'lish yoddan chiqmasin. Savol bo'lsa berishlaring mumkin. Qo'limdan kelgancha baholi qudrat, qo'limdan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Baholi qudrat.
Xo'p, problem bo'lsa pulishga yordam qilib yuborasiz. Maslahat berishim mumkin, lekin maslahat berishim mumkin. Muammo yo'q. Savol: oldingizdagi shogirdlaringiz ham probdan shot olganmi? Olgan. Podkast chiqadi degandingiz, hali chiqmadi. Ofisni remontman kutganimdan ham biroz cho'zilib ketdi. Shuning uchun podkast chiqishi biroz kechikmoqda. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Bu sohada eng kam minus nima deb o'ylaysiz? Bu sohada eng katta minus nima deb o'ylaysiz? Hop, eng katta minus. Eng katta minus faqat bitta bo'lmaydi. Minuslar ko'p bo'lishi mumkin. Misol uchun, uh, uh, birinchi minus o'zingizga ishonmasligingiz. O'zingizni bilimingizga ishonmasligingiz. O'zingizni qo'lingizdan mana shu narsa kelishiga ishonmasligingiz. Qanday bo'ladi bu? Boshlanishida ishonchingiz zo'r bo'lishi mumkin. Boshlanishida hamma narsa, deylik, misol uchun meni ko'rdingiz, mana bu Suhrob degan trader bor ekan, u qila oldi, men ham qila olaman deb o'yladingiz. Kirdingiz, lekin 3-4 ta bitim yoki 1-2 ta depozit boshlanishiga yo'qotib qo'ysangiz, o'zingizni man qila olmas ekanman, qo'limdan kelmas ekan yoki bu soha menga emas ekan, hali sohani yomon ko'rish. Ya'ni ishonch hattoki sizni ishingiz yurishmayotgan paytda ham bo'lishi kerakda. Buni men sizlarga singdira olmayman, chunki ishonch odamni sizlarning yoshliklaringda sizlar bilan birga o'sadigan nima desam ekan, xarakter, tuyg'u, o'ziga bo'lgan ishonch tuyg'usi sizlarni yoshliklaringdan biriga sizlar bilan birga o'sadi-da. Agar uni biroz o'zgartirish kerak bo'lsa, trading tomoniga burish kerak bo'lsa, sizlarga qattiq qo'l ustoz kerak. Qattiq qo'l ustoz bilan amalga oshirsa bo'ladi. Chunki mana e'tibor beringlar, boksda borlarni ayashmaydi, to'g'rimi? Nima kech qolding? San zo'r bo'lsang o'zingga tushundingmi deb haligi ustozlari agar ko'rgan bo'lsalaring to'lqin qilishni, Bahodir Jalolovni mashg'ulotlarga kech qolganda olimpiada chempioni bo'lsang ham o'zingga dedi-yu. Xuddi shunday tarzda agar ishonch past bo'lgan taqdirda ishonchni ko'tarish mumkin, motivatsiya berish mumkin bo'ladi. Lekin buning uchun sizlar o'sha ustozga har doim nima desam ekan, ixlos qilishlaring kerak. Ustozni aytgandan chiqmaslik kerak bo'ladi. Ba'zi bir shogirdlarimizga o'xshab, bo'ldi, men o'rganib bo'ldim, ustoz xayr deb ertasiga aytilmagan strategiya-yu, aytilmagan paralarda ishlamoqchi bo'lsalaring, sizlarning ham ishlaring xuddi o'shalarnikidek bir xil bo'lib qoladi. Birinchisi o'sha eng katta, bu meni fikrim, bu mental tomondan gapirdim, ya'ni ruhiyat tomonidan gapiryapman. Odamni harakatga keltiruvchi bu o'ziga bo'lgan birinchi ishonchida, ya'ni mana bu yerdagi ishonchi, irodasi. Agar bu sust bo'ladigan bo'lsa, ming ma'bitdagi bilimlar va boshqalar tayyor bo'lsa, uni yeyish masala bo'ladi. U bilimni olish unchalik masala emas, texnik analiz, fundamental tahlilni olish unchalik masala emas. Va hokazo va hokazo. Va aqliy qobiliyat degan narsa ham biroz rol o'ynaydi, harakat qilish kerak. Aqllaring joyida, hammasini to'g'ri tushunyapsizlar. Risk bor, boshqa bor, hamma narsani qo'yib ishlash kerak bo'ladi. Demak, shu narsani qilishimiz kerak bo'ladi. Sizga offlayn shogird tushsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Faqat to'lov qimmatli qilmasa bo'ldi. Siz lekin 100 minglik haqida aytdingizda, 1% ni 2 ga bo'lib, uni hamma 2 ga bo'lib 0.5 ham bor ulargacha. Qarang. Agar 25 ming haqida gap ketsa, agar uni 1% 250 bo'ladi. 250 ni yarmi bo'ladi 125. Demak, 125 ni 2 ga bo'lish kerak bo'ladi. Shu. Chunki depozit undan kattasi riskni ko'tarmaydi-da. Siz hech bo'lmasa 10 ta kirish uchun, kamida 10 ta 15 ta kirish uchun sizda zaxira bo'lishi kerak. Misol uchun oldidagi 3 ta 4 ta bitim minus bo'lib qolsa, agar siz agar 1% dan 1% dan emas, eng qiziq qarang, 0.5 dan ya'ni 0.5% dan kirganingizda 3-4 ta bitim zarar bo'lib qolsa, 2% yo'q deganida, bu sizda o'ta katta bosimni keltirib chiqaradi. Shuning uchun 0.5 ni yarmiga bo'lish kerakda. Yozib qo'yibsiz-ku, 0.25 bo'ladi. 0.25 dan boshlash kerak ishlashni.
Depozitingiz shunga yarasha. Misol uchun menda deylik, misol uchun aytaman, menda 100 ming bor deylik. Menda 100 ming bor. Men 100 mingni 1% olaman. Misol uchun aytaman. Bu 1000 bo'ladi. 1000 ni 2 ga bo'laman, bu 500. 500 ni yana 2 ga bo'laman. Bu 0,25 dan to'g'ri keladi. Bu menda 250 dollardan to'g'ri keladi har bir bitimga. Lekin men orada tajribadan kelib chiqqan holda 0,3 ishlatishim mumkin. 0,35 ishlatishim mumkin. 0,40 ishlatishim mumkin. Lekin maksimum harakat qilaman 1 dan oshirmaslikka. Maksimum harakat qilaman. Chunki o'ta juda ham kamda. Bosimga tushib qolmasligi kerakda. Bir kunda hech qachon, misol uchun, ikkita bitim ochilgan, misol uchun bitta joyda, bitta sessiyada, bitta yaxshi vaziyatga keldi, bitim ochilgan, lekin boshqa parada ham xuddi shunga o'xshagan ajoyib go'zal vaziyat bo'lsa kerak, bu degani ketdik 3 tomonga ham degani emas. Oldin ochgan bitimlaringni yopasizlar, natijasini olasizlar, keyin ma'murga qaytib kelasizlar. Ungacha anu bitim yopilmagungacha boshqa bitim ochishga haqlaring yo'q. Umuman. Hop, like bosib qo'llab-quvvatlagan bolalar, ko'kalar, opa-singillar, barchaga rahmat. O'ylaymanki, barchasi tushunarlik bo'lmoqda. Xo'p, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lamiz, azizlar. Va Telegram kanalga ham 60 dollar bilan birga to'g'ri 250 bo'ladi. To'g'ri, birga to'g'ri, lekin biroz qiyin. Hisobingizni oling dedi-ku. Okey, endi kimdir efirga okey pul yeshdingizmi? Okey, men ham bugun oldin Fund Next Day birinchi kun ishladim selga. Yaxshi-ku, faqat bu juda ham ko'p. 6,5 ming juda ham ko'p. Riskingiz katta ekan, riskni pasaytiramiz. Riskni pasaytiring. Imtihonsiz prop olgandim. Imtihonsiz, hop. 6-8 ish qildim. 80 ni 55 ni berdi. So'ng o'zi qoldi. Bitim ochdim, 2 dollarlik stop olib, shot blok bo'ldi. Kunlik minus qilmaganman, lekin bu qaysi propdan buni bilish kerak-da. Propni yaxshilab o'rganib chiqish kerak edi. Menimcha qoidalarida bu yozilgan bo'lishi kerak. Katta ehtimol buni ko'rish kerak bo'ladi. Qoniqish hissi yo'q. Bu xalqda aka nafsni qo'l tillada buy sell qilib o'tiradi ko'pchilik. Tilladami? Tilada men kuzataman, ba'zi bizda ham jonli efir qilgan treyderlarning nimasi kelib chiqadi YouTube'da, misol uchun ko'zim tushadi. Okey, buymi, okey, sell deyishadi. 1 daqiqalikni ochib olishgan. Tilada ham narsa bo'lishi mumkin. To'g'ri, 500-600 dollar tushishi mumkin, muammo yo'q. Lekin общий depozit ko'rsatinglar, akalar. Общий depozitda, общий ro'yxatni ko'rsatinglar, tarixni ko'rsatinglar, 1 oyligini, хотя бы 1 oyligini ko'rsatinglar. Хотя бы 1 oyligini, хотя бы 1 oyligini, 3 oyligini deb turib, mana tarixni ko'rish kerak bo'ladi. Ana shundagina haqiqiy bu yuz ochiladi-da. Mana o'tirishi mumkin tilada o'tirib. Bola chapgami, o'ngami yoki tepagami, qayerga boramiz? Bu narsani men ham aytishim mumkin. Men ham qo'limdan keladi, lekin natija gapiradi oxirida. Men zo'r gapira olsam, natija bo'lmasa, bir tiyin foydasi yo'q. Hech atrofdagilarga hech narsa bera olmayman. Xo'p. Risk katta bo'ldi. 2,5 ming prosentga kirdi, keyin plus yopdim. Bu xavfli-da, mana shu 2,5 ming prosentga tushib ketsa agar, shu bilan birinchi kuniyoq testdan yiqilasiz, shu bilan daily o'sha kunlik limit ketib kelasiz, shu bilan attang qilasiz. Shunga bunaqa ishlamang. 6,5 mingni to'g'ri yo'l bilan ishlash mumkin, xato yo'l bilan ishlash mumkin. Siz xato yo'l bilan ishlagansiz, to'g'ri bir boshlanishda xursand bo'ladigan ish bo'lishi mumkin, lekin davomida sizni cho'ktirib qo'yadi. Shuning uchun bunaqa ishlamang. Mening sizga tavsiyam. Propdan yechdimmi? Okey, endi kirdim efirga. Yechdingizmi? Ha, shunga yaqinroq yechdik. Bir sev qilaman. Savol. Husniddinning savoli qolib ketibdi. Risklarni katta qilib tezroq imtihondan o'tish
Payoutni tezroq risga yetishga nima deysiz? Hech qachon men bunga qo'shilmayman va bunaqa qilmanglar. Uzoqqa bormaysizlar. Risklarni katta qilib degan narsani yig'ishtiramiz. Imtihonda qanday ishlasalaring, jonlida, realda qanday ishlasalaring, xuddi shunday ishlash kerak bo'ladi. Imtihonni o'tish uchun nimadir qoidani buzsalaring, tezroq o'tib turib, nimadir isbotlamoqchi bo'lsalaring, keyinchalik jonlida ham xuddi shunga o'rganib qolishlari mumkin. Bozor bu narsani kechirmaydi. Bozor bu narsani kechirmaydi, Husniddin, kechirmaydi. Bilaman, shotingiz ketib qolishi mumkin. O'zingiz oxirida aytibsiz, bilaman, shotingiz ketib qolishi mumkin. Maqsad u yerda birdaniga tez imtihondan o'tish emas. Maqsad sekin astalik bilan o'sha qoidalarga ko'nikib borib, qoidalar bilan ishlab daromadni barqarorlashtirish, ya'ni 1 yil, 1,5 yil, 2 yil. Mayli boshlanishida siz oyiga 2,5 ming, 3 mingdan misol uchun ishlab ketgan taqdiringizda ham 100 minglik bilan, ikkinchi yil siz 200 ming bilan ishlarsiz, 4-chi yil 1 million bilan ishlarsiz, 5-chi yil 10 million bilan ishlarsiz. Sizni tarixingiz yozilib ketadi-yu, siz tarix yaratasiz-u. Ertaga kattaroq investorning yoniga borib, aka, mana tarixim, o'zimni yo'qotganim yo'q, riskim joyida, prosatkam joyida, umumiy drawdown degan narsa o'sha umumiy prosatga depozitga nisbatan juda ham kam, 2,5%mi, 4%mi. Faqat hammasi 4% minus bo'lgan, 20% plus bo'lgan. Bu taxminan 2 oylik natija. Xuddi shu natijadan menda bir 20 ta, 30 ta bor. Qarab chiqing desangiz, albatta boyagi odam yo'q demaydi. Va albatta siz bilan ishlaydi. Siz ma'buddagi narsani emas, uzoqroq narsa o'ylash kerak-da. Uzoqroqdagi narsani o'ylasalaring, albatta natija barqaror bo'lsa, uzoqqa borasizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. I founded prop ishlasa bo'ladimi yoki founded next yaxshiroqmi? Rosti gap shu, IFF foundedni men bilmadim, ko'pchilik savol berdi. Men rosti bilmayman-da, agar bilganimda edi, agar o'zimizdagi prop bo'lsa, men tavsiya qilmagan bo'lardim. O'zimizda ko'p narsa chiqadi, ertaga nimasi yo'q. Haligi ishonchlilik darajasi past. Shaxsan men uchun hozir 2-3 yildan keyin gaplashsak bo'ladi. Agar o'sha yerda tirik qoladigan bo'lsa, o'tgan safar ham aytdim-ku, 2-3 yildan keyin tirik qoladigan bo'lsa, marhamat, ishlasak bo'ladi. Yo'qolib ketmagan bo'lsa, 2-3 yildan keyin yangi bu yil chiqqan bo'lsa kerak emas. O'tgan yil chiqqan bo'lsa ham kerak emas. Taxminan 2-3 yil stabil o'tish kerak. Stabil, tekis. Aka, o'zimga trading plan tuzganman, ko'rib berasizmi? Savol beravering, savolini javob beramiz. Mana shu nimada hamma bilsin. Sizni planingizni ko'raylik. Nima muammo, yozib chiqing ma'lumotga. Hay, bir kunda muammo bo'lmaydi. Okey, bir kunda foyda. Siz shunday deb o'ylaysizda. Qarang, bu sizni ertaga qiyinlashtirib qo'yadi. Jamoani masalasi o'ynayotganimiz bilan nima? Mujrimimiz tayyor bo'ldi. Renderni boshlayapmiz. Menga efirlaringizda siz kasbini berasiz. Bo'ldi. Biz jamoa animatsiya yo'nalishida bir ajoyib bolalarni animatsiya yo'nalishida multfilm tayyorlaganmiz. Bu biz jamoa, katta jamoa, faqat treyderlar jamoasi emas. Bu yerda 2-3 ta kompaniya bitta joyda. Shuning uchun deyarli mahsulot tayyor. Multfilmlar bilan kirib kelamiz, nasib etsa. Yana yaxshi yangilik. Xo'p, silkasini tashlaymiz. Kanalga tashlaymiz, xudo xolasa. Prop tariflarini qaysilarini maslahat berasiz? Founded Next'da qarab chiqing-da, misol uchun 3%lik bor, bir kunlik minus, 4%lik bor. Shu 4%lik yaxshimi, 5%lik yaxshimi siz uchun? Qaysi birida bemalol ishlashingiz mumkin, va agar qulay bo'lsa, nimaga yo'q? Xohlasangiz 3% ni tanlang, xohlasangiz 5% ni tanlang. Men buni ayta olmayman-da. Sizga qaysi biri qulay? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. So'rov aka, siz bilan qanday bog'lansam bo'ladi aka? Men bilan deyarli bog'lanishni imkoni yo'q. Biz faqat offline yoki onlayn darslarda ko'rishimiz mumkin, xolos. Agar qanday savollaring bo'lsa, sohaga oid, agar efirdan tashqari
kanalga, Telegram kanalga yozsalaring, menejerlarimiz albatta javob berishadi. Hammalari javob berishadi. Xo'p, o'zimni purab bo'lmaydi, biz qasddan yiqitishga harakat qilamiz. O'zimizni proplab bo'lmaydi. Biz qasddan yiqitishga harakat qilamiz. O'zimizni proplab bo'lmaydi. Yo'q, gap biz o'zbekmiz, qasddan yiqitishga harakat qilamiz. Unda bilmadim, balki agar men sizni to'g'ri tushungan bo'lsam, mana bunday narsa borda. Bizda texnichеский, ya'ni texnik tomondan, qo'llab-quvvatlash tomonidan, grafik tomonidan, hamma tomondan sayt mukammal yaratilmagan, mukammal emas. Har qanday uzilishlar, bozordagi mana bu narxni o'zgarishlari, slippage degan narsa bor, slippage, spread degan narsa bor, swap degan narsa bor. Qaysi provayder asosida ishlaydi biznikilar? Bu narsani hali bizni bozorda, ya'ni brokerlik bozorida yoki proplik bozorida bizni mahsulotni hali yasaydiganlarning tajribasi kam va pulini riskka qo'yib kiradiganlarda oddiy xalqaro prop kompaniyalarning o'zi risk bilan ishlaydi. Misol uchun, oddiy trader yoki brokerlar bilan ishlasa ham risk bilan ishlaydi-da. U pulini 100% qaytaradigan broker, ishonchli brokerni topishni o'zi qiyin. Eng qizig'i, bu narsalar bizda tashkil etilgan bo'lsa, bu juda ham riskni 2-3 barobar kattalashtirib yuboradi. Shuning uchun men unchalik maslahat bermayman. Agar 2-3 yil bemalol ishlab, hammani ishonchiga kirib, hech kimni deylik texnik tomondan ham, fundamental tomondan ham, grafik tomondan ham, tuzilish shakl tomondan ham qoniqtiradigan bo'lsa, hamma hech kimni xafa qilmaydigan bo'lsa, marhamat, unda o'ylab ko'rish mumkin. Eng qizig'i, xalqaro kompaniya, prop kompaniya bo'lgan taqdirda ham, zo'ri bo'lgan taqdirda ham, misol uchun trader sifatida men uni ham deylik yaxshi ishlashini isbotlaganimdan keyingina tavsiya etishim mumkin. Biz Fonded Next nima uchun mana bunday chiqarib isbotlab keyin misol uchun Fonded Nextda hisob olish mumkin ekan degan xulosani berdik. Mana degan Dubayda ochilgan, u 3-4 yildan beri ishlab kelmoqda. Traspilotda uni nimasi ishonchliligi to'g'ri 8 turgani uchun, yana prop4match degan .com degan saytda unga berilgan baho kuchli 5 talik turgani uchun biz riskimizni o'ylab qilishimiz kerak-da. U bizda ochilgan ekan, Fransiyada ochilgan ekan, o'zimizning yerga unaqa narsa emas. Bunaqa narsa emas. Xo'p, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshimisiz? PropShot oldim, lekin до этого LiberTex'da ishlayapman. Xo'p, men endi PropShot qaysi platformaga olmoqman? Men Fonded Next'ni sinab ko'rdim. Yomon emas, Rustam. Hozircha yomon emas. Hozircha yomon emas. Dalchi qanaqa bo'ladi, men ham bilmayman. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlarga asosiy strategiya klassikami? Ha, klassika. Klassika bo'lmaydigan asarlar turkumidan dedi-ku. O'ylaymanki, layklar ko'payib ketdi. Xo'p, bir 40 ta 45 ta layk bo'lsa agar bozorga borib sotaman. Shunga sizlardan so'rab qo'ygan bo'lardim. Laykni ko'paytirib beringlar. Propdan yetgan summa kamlik qiladi, laykni ham borib sotaman. O'ylaymanki, bu hazil. Laykni bosamiz, hech kim kam bo'lib qolmaydi degan umiddaman. Savollaring bo'lsa berishlaring mumkin. Bugun qancha bo'ldi efirni boshlaganimizga? Ro'parasi 1 soat bo'libdi. Davom etamiz. O'tgan efirlarda biz yarim soat 40 minut efir qilayotgan edik. Uzoqroq efir qilishga sababim yo'q edi. Meni ishlarim ham bor. Shuning uchun qisqaroq ketgandek o'ylaymanki, bugun agar layk ko'paysa, ko'rib turganlar ko'paysa, savol yaxshi bo'lsa, nima uchun yo'q, qolmaslik kerak? Qolishi kerak, sizlar savol javob qilamiz. Kanalga obuna bo'lish yoddan chiqmasin. Ya'ni Telegramga ham, YouTube'ga ham agar bizni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, albatta
trading yo'nalishida sizga ma'lum bir jabhalarda qo'limizdan kelgancha yordam bera olamiz. Murod aka 100 ga to'lagan pulingizni ham oldingizmi qaytarib? Uni 3-marta foydani yechayotgan paytingiz chiqarib berarkan. Sarvari men birinchi marta mana shu bugungi qilgan deylik qaytarib olishda foydani qaytarib olishda chiqarib beradimi deb o'ylagandim. Yo'q, qoidasini o'qib chiqsam 3-martasida chiqarib beramiz yozib. Order flow haqida qisqacha tushuntirish bering, keyin zo'r manfaatli bo'lsa. Zo'r manfaatli order flowmi? Eng qizig'i order flow bilan ishlamayman. Eng qizig'i qaranglarda order flowni men eshitishim bo'yicha klassikaga yaqinroq, o'sha zonalardan sekin chiqib, yana qaytib, yana yuqoriga, ya'ni deylik misol uchun chiquvchi trend shakllanmoqda, maksimumlar yangilanib bormoqda, yana pastga tushganida, ya'ni deylik o'zi bitta maksimumni yangilab o'tdi va yana pastga harakatlanadi. Shu pastga harakatlanayotgan paytda bitim ochish degan qoida, shunga o'xshagan qoidani bir o'qigan deb bo'ldim. 100% aniq esimda yo'q. Lekin o'xshaydi, biroz o'xshaydi. Shuning uchun bitta narsani bilinglar, o'zi aslini olganda o'zlaringni qiynamanglar. Bitim ochayotgan paytda umuman qiynash kerak emas. Men sizlarga shunchaki tushuntirib o'taman nima uchun ekanligini. Misol uchun trend bo'yicha savdo dunyoda birinchi o'rinda turadi. Trend bo'yicha savdo daromadliligi jihatdan dunyoda birinchi o'rinda turadi. Bu scalping emas, misol uchun zonadan qaytish emas. Nima uchun? Bor yo'nalish, bor yurish, bor harakat, bozordagi bor yaxshi, katta, daromadli harakat trendni davomini topa olganlarniki. Misol uchun deylik, NZD dollar juftligi 57.50 da bitim ochdilaring. Deylik 57.50 da bitim ochdilaring, 60-90 ga boribdi. Bu degani 350 punktdan ko'p degani. Qancha vaqt ichida? 19-yanvardan bugun kechagi vaqtni hisoblaylik. Bugungi kun ekan, 29-kunga. Mana 10 kunning ichida 350 yaqin 400 punkt harakatlangan. Savol. Tillani hisoblamanglar. Yenalarni, ba'zi parlarni hisoblamanglar. 10 kunning ichida 400 punktga yaqin qaysi strategiya sizlarga daromad keltiradi? Kallani ko'p qovurmagan, kallani ko'p deylik qiynamagan holatda shunchaki trend yo'nalishini topsalar. Trend bo'yicha mana trend chizig'i tortilgan, trend kelib qaytish ehtimoli borligini mana bu shakl oddiy trend chizig'i tasdiqlab turibdi. Kirdilaring 50 punktmi, 60 punktmi, misol uchun ikkita bitim ochib 40 punktdan qo'ysalaring ham bo'ladi. Mana bu yerda katta stop nimasi, zaxirasi bor. Ikkita bitim, 2 dona bitim bir lotdan 400. 10 kun ichida 8000. Qaysi strategiya beradi? Birinchi o'rinda turadi trend yo'nalishini topish va trend bo'yicha ishlash. Shuning uchun prop kompaniyalari e'tiborlaring uchun havola qilishim mumkin. Haftadan haftaga o'tadigan bitimlarni cheklaydi. Sababi eng katta bitim, ya'ni daromadli bitimlar uzoq muddat hech bo'lmasa deylik swing, ya'ni o'rtacha davr mobaynida ishlaydigan treyderlarniki daromadida ko'plikligi jihatdan. To'g'ri, pozitsion treyderlarniki ham bor, lekin ularniki qachon kirishgani ular mana bu foreksda emas, ko'pincha fond bozorida, ko'pincha kripto bozorida ularni deylik pozitsiyalari o'zini oqlaydi. Bunaqa brokerga o'xshab, kechirasiz, juma kuni bitimingizni yopishingiz kerak degan gap yo'q u yerda. Bu yerda faqat sotib olganingiz va sotganingiz uchun ma'lum miqdorda brokerga o'sha komissiya to'laysiz.
kriptoda bu juda ham kam summa, kripto oxirgi paytlarda yana rivojlanib ketmoqda. Kriptoda agar man bekorga mana bu kriptoni qo'shib qo'yganim yo'q. Bizda ham, menda ham kripto bor. Men ham kripto yo'nalishi bo'yicha ma'lum tajribaga egaman. Birinchi marta kirib kelgan yilim 2000 adashmayotgan bo'lsam 19-yil man kriptoga kirib kelgandim. Kriptoga 2019-yil kirib kelsam, bu yil necha yil bo'ladi? 2019, 2006. Hop, 7 yil bo'lar ekan. Dekabrda 7 yil bo'ladi. Buni ham o'rganish kerak. Texnik, fundamental tahlil, o'ziga bo'lgan ishonch, qat'iyat, iroda, intizom. Bo'ldi, kerak emas boshqasi. Shu narsalar bormi? Aytishga oson, lekin bu qiyin narsa-da. Xo'p, esingizda bo'lsa sizga aytgandim 5 ga oldim Fond Next'dan. Xo'p. Albatta to'g'ri, bu klassika yaqin, shuning uchun so'raganim. Ha. Hozir imtihondan maqsad 200 foydada hozirda biz. Xo'p. O'sha haftadan haftaga stelkani ushlab turish mayvasi bormikan? Buni so'rab ko'rmabmiz, buni so'rab ko'ramiz. Zohid, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshimisiz? Hozir kim kirdim Funded Next serverdan pul eshitdingizmi? Ha, efirni shu boshlariga olib borsangiz, boshidan bir ko'rsangiz, kofeni damlab, Zohid, kofeni damlaysiz, efirni boshidan ko'rasiz. Efir saqlanadi, bemalol ko'rishingiz mumkin, lekin boshidan ko'rishga yetmaydi. Boshida juda ham qiziqarli gaplar aytib o'tildi va ko'rsatib o'tildi. Shuning uchun efirni boshidan ko'rgan yetmaydi. Yaxshi maslahat. Mani statistikam USDNda 500 ta stilka qilganman, 86 win rate, bitta trend line bilan aytganingizdek trend bilan ishlab. Zo'r. Nimaga? Zo'r. Trend line kuchi ancha-muncha strategiyadan ustun deya olaman. Bitta trend chizig'ini o'zida ko'p narsani hal qiladi. Faqat buning uchun ishonish kerak, soddalikka ishonish kerak. Hamma narsa oddiylikda deydi-yu. Bunaqa grafikni bo'yab, shu paytgacha meni grafikimni bo'yalganini ko'rdilaringmi? Qanaqadir indikatorlarni qo'shganim, nimadirlar borligini, nimadirlar chiqib qolganini. Yo'q. Hammasi oddiy gorizontal, vertikal va mana bu diagonal chiziqlar hammasi. Boshqa hech narsa yo'q bu yerda. Boshqa hech narsa yo'q. Imtihondan o'tganimdan keyin chatga yozishim kerak. Kerakmi aka? Dodoxona. Real olganim chatga yozishim kerakmi? Real olganingizdami? Yozishingiz kerak. O'z aslida o'zlari bilib pauza qiladi, hisobni pauza qiladi. Ya'ni o'sha demoni deylik, demo deb turaylik. O'sha imtihon hisobingizni pauza qilishadi-da, ko'rib chiqishadi. Agar birinchi marta bo'lsa, sizni identifikatsiyadan o'tkazishadi, ya'niki nima qilib, sizda shaxsiy tasdiqlashadi, qatdanligingizni tasdiqlashadi. Xullas, 48 soat vaqt bering deyishadi. Undan keyin 48 soatdan keyin siz muvaffaqiyatli o'tdingiz, sizga hisob berdik, mana bu parolingiz, mana bu loginingiz, yangidan kirib olishingiz mumkin deb o'sha emailingizga xat keladi. Fondit bilan gaplashishim kerakmi? Ayni shuni aytib o'tdim. Laykimiz yaxshi ketmoqda. Obuna bo'lish yoddan chiqmasin. Layk yoddan chiqmasin. Telegram kanalimizni men tashlab qo'ysammikin yana? Va bor ekan, Telegram kanalimiz silkasi. Va bor ekan, Telegram kanalimiz silkasi. Kimdir a'zo bo'lmagan bo'lsa, YouTube'ga a'zo bo'lmagan bo'lsalaring a'zo bo'lib olinglar. Oldinda hali o'ylaganlarimiz juda ham ko'p. Ayniqsa trading yo'nalishini, sohani to'g'ri targ'ib etish yo'nalishi bo'yicha, to'g'ri o'rgatish bo'yicha O'zbekistonni o'zida ko'p rejalarimiz bor, niyatlarimiz bor. Nasib etsa
birgalikda amalga oshirishimiz kerakda. Men bitta o'zim shuncha bilim bo'lgani bilan uni tarqatishni komanda bilan qilishimiz mumkin. Va sizlar bizni komanda misol uchun hech kishi bizni kuzatib borayotgan bo'lsa paytgacha like bosgan bo'lsa, obuna bo'lgan bo'lsa, o'z fikrlari bilan o'rtoqlashayotgan bo'lsa, bu hammasi bizni bitta komanda ekanligimizni o'zi bildirib turadi. Shu gapimdan keyin o'tgan safar kimdir yozdi menga. Surab aka, biz bitta komandamiz-u, shogird olsangiz men borib o'rgansam. Yaxshi, lekin uni o'rgatish bu mashaqqatini men o'zim bilaman, shuning uchun bu borada chegirma qila olmayman. O'rgatishga boshqa masala bo'yicha yondashamiz, chunki agar bir komandada misol mustaqil keyinchalik ishlaydigan bo'lgan taqdirimizda ham men oldin u o'quvchini o'zimni qoidalarim bilan o'rgatib borishim kerak. Nima qilamiz, nima qilamiz, nima qiladi, nima qilsa agar yaxshi bo'ladi. Undan keyin fikrlashni o'xshatishimiz kerak bir-birimizga. Undan keyin birgalikda ishlashimiz mumkin. Rustam, men Libertex'da platformada xo'p ishlayapman. Multiplyar bo'li u yerda, lekin nima? Multiplikator nima u? Multiplikator ekan. Multiplikator. Hop. Bo'li u yerda, lekin prop shot sotib oldim. O'sha shot qaysi platformada ishlaydi? 5mi? Birinchi marta prop shot tushuntirib bersangiz. Aha. U yerda o'zi agar birinchi olgan bo'lsangiz, shu yerda tanlash, ya'ni MetaTrader 4 mi, 5 mi tanlov degan joy yo'q ekanmi? Qaysi nimada oldingiz o'sha? Qaysi nimada? Masalan, prop shot, prop kompaniya, qaysi prop kompaniya? Bo'lishi kerak. Hatto sizga login parol beradi. MetaTrader 5 yoki 4 ga kelasiz. Agar 5 bo'lsa 5 dan ochasiz. Undan keyin hisob qo'shishni bosasiz. Hisob qo'shishni bosilgandan keyin mana bitta xolos men buni ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Faylni ochasiz. Hisob ochishni bosasiz. Mana открыть счет turibdi. Buni bosgandan keyin mana bu yerga yozasiz. Misol uchun funded mana bu yo'qligini ekan. Funded next topish найти вашу компанию. Topildi. Eng pastda buni bosasiz. Buni bosganingizdan keyin dalay bosish kerak bo'ladi. Sizga berilgan login parolni mana bu yerda подключиться с существующей торговым счетом deb yozib qo'yibdi. Loginni kiritasiz, parolni kiritasiz, serverni tanlaysiz, kirib ketasiz va kirganingizdan keyin mana shunday oyna ochiladi. Sekin-astalik bilan mana bu paralarni qo'shib chiqasiz. Asosan bizda shu oxirgi shu oltinni yurishini kuzatib turish uchun oxirgi oltinni qo'shib qo'yganmiz. Deyarli oltinda ishlamaymiz. Buni qaramasalaring ham mayli. Deyarli shu 28 ta asosiy para bilan biz ishlaymiz. Mana shu, boshqa nima yo'q. Hop, 100 kani siz qaysi birini oldingiz? Stellar Light'ni oldim. Stellar 1 yoki Stellar 2 emas, Stellar Light. Funded next challenge hisobda savdolarning nimasiga qaraydi asosan? Qaraydi, nimasiga qaraydi? Kim? Ruslan kim qaraydi? Bizmi yoki prop kompaniyami? Prop kompaniya imkon boricha sizni pulni tezroq yo'qotib, bu yerdan ketishingizni xohlaydi, boshqatdan qaytib hisob sotib olishingizni xohlaydi. Aslini olganda shunaqa, bu haqiqat. Lekin siz qoidalarni buzmasdan o'zingiz strategiyangiz bo'yicha, o'zingizni yaratgan strategiyangiz bo'yicha o'sha kunlik normani buzmasdan, o'sha общий normani buzmasdan, riskingizni buzmasdan, jahl qilmasdan, minus bo'lganda ham, boshqa bo'lganda ham, lekin narsalar bilan ko'tarib borsangiz, bu o'zingiz uchun foyda. Gold 5600 dan 5000 ga tashlab yuboribdimi? Bilmayman, goldni ko'rganim yo'q. Hozir ko'ramizda goldni. Qani gold? Qani goldni ko'raylikchi. 5600 ga chiqamidi gold? Bo'ldi-da endi, shuncha ko'tarildi, endi ham tashlab yubormasa bo'lmaydi.
O 4000 punkt. Bir kun o'zida 4000 punkt. Ko'ryapsizlarmi? Stopni qayerga qo'yasizlar degan savol. Tushsin endi boru gold. Hadini ko'tara olsa bo'ldi. Endi shuncha ko'tarilgani 5600 ga qachon o'sib ketdi chiqishga? Oxirgi 3-4 kunda, oxirgi 3-4 kunda 7-8 ming punkt. Shuning uchun men aytaman, gold ishlamanglar. Gold ishlamanglar. Gold hop, xudo xolisa pul chiqarsam nasib olaman. Hop, omadingiz bersin, nasib qilsin. Funded Next'da free trial 6 ga oldim. Free trialni nima qilasiz? 5 foyda qildim, lekin bir nechta so'zlarga qolib ketdi. Qo'ymagan edim. Bu eng katta xatoyingiz. Akkaunt yopildi. Juda ham yaxshi. Demak, ko'p prosatka ushlab turish mumkin emas. Shunda prosatka ushlab turish mumkin emas. Trialni olib nima qilasiz? Bir yo'la o'sha qoidalarni o'rganib chiqqan holatda shoshilmasdan, qoidalarni o'rganib chiqqan holda shoshilmasdan real olganingizga yetmaydi. Xo'p, real olganingizga yetmaydi. Men sizlarga bir narsa aytaymi? Mana bu sham tajribadan kelib chiqib aytyapman. Mana bu chuqur tushgan sham. Azizlar, yaqin kunlarda NZDni orqaga qaytish davri yaqinlashmoqda. Selni harakatini qilib turinglar degan kichkina signal. Bu bugun bo'lmasligi mumkin, ertaga bo'lmasligi mumkin, indin yoki 3 kundan 4 kundan keyin boshlanishi mumkin. Lekin bu signal. Va sizlardan like, savol, javob uchun savollar, kanalga obuna bo'lish. Mana shu bor xolos. Sizlardan so'raydigan narsalarimiz shu, boshqa hech narsa yo'q. Xo'p, bunda vaziyat buni ko'rish kerak, buni ko'rish kerak. Xo'p, bunda ham shu ahvol. Bunda ham shu ahvol. Balki pastga ketish vaqti bo'lgandir degan signal. Balki bo'lgandir. Bugun qandaydir yangilik bor. Adashmasam, yangiligini ko'zdan qochirdik. Sababi bizda bitim ochishga hech qanday vaqtimiz ham bo'lgani yo'q. Bitim ochamiz demaganmiz ham. Eng qizig'ini aytsam, agar Hop, hamma tigi gruppada yig'lab yuribdi sliv bo'lgan goldda. Ana. Aytdim-u man. Ishlamanglar, goldda ishlamanglar. Bekor gap hamma. Yo'q, so'robaga nima deyapsiz? Gold bizni qutqaruvchimiz deyishadi. Shu bilan qarabsanki, ertaga depozitda na pul bor, do'stidan qarz bo'lgan, qayerdandir kredit olgan, nimadir sotgan, unaqa qilmanglar desak, quloq solmaydi-da. Nima deyish kerak? Bunaqa bolalarga nima deyish kerak? Shunaqa shogirdlar bo'lsa nima qilardilaring sizlarda? Shogirdlaringga, menga qara, men anaqa ishlagan, bunaqa ishlab bo'lmaydi, mana qoidalar bor, parda bitim ochmagin, shuncha ochmagin, risk qilmagin desalaring. Lekin shogirdlaring shunaqa qilsa, o'zlaringga savolni mana sizlarni tasavvur qilinglar, o'quvchilaring bor. 20 ta. 20 ta. 4 ta 5 tasi sizlarning aytganlaringni qiladi va qolgan 15 tasi o'zi uyga borib xohlaganini qiladi. Sizlarga savol: nima qilgan bo'lardilaring? Kim aytadi? Sizlarga savol. Deylik, o'quv markazlaring bor. Deylik, trading bo'yicha mutaxassissizlar, 10 yillik tajribalaring bor. Bolalar kelyapti, o'rgating. Misol uchun kim? Masalan, Murod aka, misol uchun ismni yozib qo'ymagansizlarda, Ruslan aka, misol uchun, Rustam aka, yuqorida yozgan ismlarni o'qiyapman, chunki boshqalarida qandaydir belgiklar bor ekan. Yana kim bor bitta bizda? Sher aka, misol uchun. Ko'p ismlaringni yozsalaring shuni ismi, qanaqa Qilichbek aka deysa, nima deysizlar? Sizlarga savol. Nima degan bo'lardi? Shunaqa shogirdlaring bo'lsa nima qilardilaring? Ular bilan qanaqa tushuntirish ishlarini olib borgan bo'lardilar, Eng qizig'i, tushuntirish ishlarini sizlar 20 marta o'tkazib bo'lgansizlar. Kapitalimni
qancha kapitalni, 500 ming dollar kapitalnimi yoki 50 dollar kapitalnimi? Unchalik bo'lmanglarda. Bir narsani olish uchun, real qabul qilish uchun hech bo'lmasa 100 dollar, 200 dollardan kechmasalari endi bo'lmaydi. Azizlar, bo'lmaydi. Chunki buni to'liq o'qiganim uchun shunday yo'lga tutdim. O'zi aslida olganda PropShot sotib olgan paytda ham shunday katta summa ketmaydi. Birinchi qoidalarni sekin bitim ochmasdan, hattoki trial ochmasdan turib o'rganib chiqish kerak bo'ladi. Ana undan keyin davom etasizlar. Haqiqiy real hisobda sekin qoidalarni o'rganib chiqdim. Endi mana qilish deyman. Sizlar oldin ichkariga kirib ishlab turib mana bunaqa ekan deyishdan ko'ra, oldin qoidalarni yaxshilab o'rganib chiqib, keyin kirib ishlaganlari yaxshi. Xo'p, bu yerda ham hech narsa yo'q. Yevro frankda hech nima yo'q. Shaxsan bizni strategiyaga to'g'ri keladigan joy yevro ham tushishi mumkin. Menimcha bu tomonni token sochinlik davri tugadimi deymanda? Token sochinlik davri menimcha tugadi-yu. Bu bekorga emas, mana bu NZDda turibdi. NZDni bir tomoni, ikkala tomoni, bir tomoni mana bu ba'zi bir paralarning harakatiga korrelyatsiya beradi. NZD bu ham ahvoli mana aytdim mana. Outlarda ahvol yaxshi emas. Outga aloqador qanday ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Out USD ham qilmaydi. Demak, dollarda kuchli o'sish bo'lishi mumkin, balki dollar o'ziga kelayotgan bo'lishi mumkin. Shunchaki aytib o'tyapman, lekin buni fundamentalni tekshirish kerak bo'ladi. Nimadir. Dollar kuchayishiga ishora. Dollar kuchayishiga ishora emas, eng qizig'i, menimcha vaqti keldi, katta ehtimol vaqti kelmoqda, shuncha o'sdik, endi biroz tushishimiz mumkin deganday, qayta sotib olish davom etsa agar, hammasi o'zining o'rniga kelib qoladi. Kimda qanday savol bor, azizlar? Men birinchi marta bizni ko'rayotganlar uchun tavsiya qilgan bo'lardim. Bu efirni boshidan vaqt topib, imkon boricha ko'rib chiqinglar, efirni boshidan oxirigacha ko'rib chiqinglar. Ayniqsa bir kofeni damlab ko'rib chiqinglar, chunki yaxshi gaplar ko'p bo'ldi. O'ylaymanki, sizlarga foydasi tegadi. Buni alohida yozib olib turib, video shaklida yana YouTube'ga chiqarishimiz ham mumkin, chunki bizda mana bunday onlayn shaklda savol-javob bo'lganini propdan biz testdan o'tib, jonli ravishda oxiri shu real hisobni olib, undan keyin shu buni foydasini chiqargungacha bo'lgan jarayonni ko'rsatib o'tganimizni yana bir bor taqdim etishimiz kerak deb o'ylayman. Xo'p, shuning uchun davomiy kuzatib borish uchun o'ylaymanki, kanalga obuna bo'lishlaring kerak va hech bo'lmasa kanalga obuna, Telegramga obuna, like. Yarimta like yetadi. Siz nol qilganman bola, bitta gruppadagi bolalarni o'zidan kamida real kamida 50-60 ming ko'ryapsizlarmi? Bu trading emasda. Shuncha kundan buyon bay terib qilgan foydasi nol qilgan bola, bitta gruppadagi bolani o'zidan kamida real 50-60 ming ketdi. Pul topib, aql topmaganlar deydi-ku. 16k oqizdi bola real uj stress. Endi stress Hojiboyning gapi bo'yicha qarasaki, arqonni olib og'ilxonaga kirib ketyapti, bo'lmasa bo'ldi-da. O'ylaymanki bunday bo'lmaydi. Lekin imkoniyatdan kelgan vaziyatdan to'lig'icha foydalanib qolish kerak bo'ladi. Har joyda, har qanaqasiga berganda olish kerak.
urganda qochish kerak. Bu bozor biz har doim umrboqiy emas, har doim biz aytgan tomonga yurmaydi, har doim biz o'ylagan tahlillar bo'lmaydi. Shuning uchun real vaziyatda yaxshi foydani olib qochish kerak. Olib qochish kerak. Bozorni yaxshi ko'rib qolmanglar. Bu sizlarni do'stlaring emas. Bu sizlarni bir yaqin kishilaring emas. Shuning uchun bozorni yaxshi ko'rib qolish kerak emas. Hech qanday parani, hech qanday bir oltinni, hech qanday kriptovalyutani, hech qaysi birini, Bitcoinni, hammasini, iPhone'ni, Apple'ni, hech narsani foyda keltiradigan tomonini ko'ra oldilaring, foydani qilinglar, pulni aylantiringlar. Pulni aylantirish kerak. Bittasidan ikkinchisiga, ikkinchisidan uchinchisiga, uchinchisidan to'rtinchisiga. Qayerda pul bo'lsa o'sha yoqda ishlash kerak bo'ladi. Qayerda pul bo'lsa o'sha yerda ishlash kerak. Faqat nafsni tiygan holatda, riskni boshqargan holatda. Agar real hisobida ham zarar real hisobda zarar 8%, umumiy zarar 8%. Umumiy zarar. Misol uchun, bugun 2% zarar qildingiz, ertasiga yana 2% zarar qildingiz, 4% ketdi deylik. Yana ertasiga 2% 6 bo'ldi, yana ertasiga mabodo 2 bo'lsa 8, shu bilan hisob ketdi. Xo'p. Bizni kuzatgan, bizni qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasini bosgan barchaga rahmat. Aka Goldni tushunganlar uchun zo'r model berdi, selga tushunganlar uchun bilmayman. Goldni tushunish uchun kamida Gold bilan 4 yil uxlash kerak. Shunda ham oldin tajribani yig'ib kelish kerak, keyin 4 yil Gold bilan, faqat Gold bilan uxlash kerak bo'ladi. Gold faqat kuzatish kerak bo'ladi. Ana undan keyin nimadir qilish mumkin. Shunda ham katta tajriba plus katta depozit bilan bo'ldi. Ishonmanglar, Telegramda, Instagramda, YouTube'da mana bu nima necha $100 bilan hali 0.01 dan ochadi, 10 ta 20 ta, yana $50, $100 plus bo'ladi. Shundan keyin yopadi, keyin yana tepaga, pastki tepaga. Bu trading emas. Trading emas. Omadi kelib qolgan, yozib olgan, chiqaryapti. Natijani to'liq ko'rsat deydigan odamni, natijani to'liq ko'rsat, 3 oyligini to'liq ko'rsat, 3 oyligini, 4 oyligini to'liq ko'rsat. Ana shunaqa qisqa video olib turib, mana $100 pulim bor edi, $700 qildim. Natijani to'liq ko'rsat. O'sha vaqtdagi natija muhim emas. Trading bu bir haftalik ish emas, trading bu bir oylik ish emas, trading bu yillar davomida davom etadigan ishda natijani ko'rsat, 6 oylikni ko'rsat, telefondan ochib, tarixini ko'rsat. Ko'rsata olmaydi. Sababi hammasi minus bo'lgan, allaqachon sliv bo'lgan depozit. O'xshab qolgan, shu narsa o'xshab qolsaga ko'rsataman degan, haqiqatda o'xshab qolgan, ko'rsatgan, ana uni ko'rganlar, Gold zo'r ekan, $100 ni $1000 qilar ekanmiz. Ketdi o'sha tomonga qarab turib. O'zi hammasiga shunaqa treyderlar aybdorda, qo'shtirnoqdagi treyderlar. Xafa bo'lmanglar, Gold ishlaydiganlar. Men rostini aytyapman-da, Gold men tajribadan kelib chiqqan holda aytyapman. Gold birinchi boshlang'ich treyderlarni aktivi emas. Gold boshlang'ich treyderlarni aktivi emas. Undan qochadigan aktivda, undan qochish kerak. Bu narsani hech kim tushunmaydi. Boshlang'ich treyderlar uchun Gold tilla tuxum tug'adigan, g'ozmi bilmadim, tovuqmi bilmadim, shunga o'xshaydi. Lekin aksincha unday emas, bor. Gold mana narsa borda, unday treyderlar tilida mana narsa bor. Qoshiq bilan beradi. Katta qozon bilan qaytarib oladi. Qoshiq bilan beramiz, katta qozon bilan qaytarib olamiz. Tasavvur qilinglar, sizlarning minus bilan pluslaring nisbati qancha bo'ladi. Bir marta omadlaring kelib, ishlaring yaxshi yurishib, o'sha 1000-2000 topgan bo'lsalaring, ertasiga o'sha depozit ham yo'q, foyda ham yo'q, hamma narsa yo'qolib ketadi. Lekin bu narsani ko'pchilik tushunmaydi. Bu narsani ko'pchilik tan olmaydi. Yo'q, Gold yaxshi. Gold yaxshi, hammasi zo'r. Bo'pti, hammasi zo'r, Gold yaxshi, Goldda zo'r ishlayapman deganlar. 6 oylik Goldda ishlayotgan nimani ochamiz? Tarixni ochamiz. Hisoblab chiqamiz.
swoplarni hammasini hisoblab chiqamiz. Qani ishni bitim ochgansizlar. Swoplar qancha bo'lgan, komissiya qancha bo'lgan hisoblaysizlar. Keyin daromadni hisoblaysizlar, zararni hisoblaysizlar, plus swop bilan komissiyani hisoblaysizlar. Oxirida minus qilasizlar. O'ylaymanki, bu narsani tan olish qiyin. Men oldingi streamda, efirlarda ham aytib o'tganman. Bizda tan olish juda ham kamdan kam. Tan olishni bilmaymiz. Quruq g'urur bilan uzoqqa borib bo'lmaydi. Shunga xatoni tan olish kerak bo'ladi, bolalar. Xatoni tan olsalaringina o'sasizlar. Tan olmasalaring o'smaysizlar. Manmanlik uzoqqa olib bormaydi insonni. Shuning uchun xatoni tan olish kerak. Aytilgan payt bu narsani qilma degan payt narsani qilmaslik kerak bo'ladi. Ko'pchiligimiz lekin qilmaymiz. Bunisi borga. Ko'pchiligimiz qilmaymiz. Hop. Efir boshlanganiga 1 soat 35 daqiqa bo'libdi. Yomon emas. Savollarimiz bormi hali? Layklarimiz osharmikin-da? Bir 45 ta laykka borsa ekan. 45 ta laykka borarmikimizda? Big Boss. Started streaming 25-95 minutes ago. Savollar qolmadimi bolalar? Sizlar ham charchadilaringmi? Sizlar savol berib charchadilaring, men gapirib charchadim, tushuntirib charchadim. Shunaqasi to'g'ri keladimi? Hozirgi vaziyatga. Xo'p, Suhrob aka, eshitaman. Gapiring. Telegramingizga tashladim. Hop. Albatta javob berishadi. Menejerlarimiz albatta javob berishadi. Hech qanday nimasiz, shak shubhasiz. Lekin o'qitishga onlayn, offlayn darslarimizga alohida menejerlarga bog'lanasizlar. Ular o'zlari tushuntirishadi. Qanday nima qilish kerakligini o'rgatishadi. Trading plan menejerga tashladim. Ko'rib bering bo'ladimi? Trading plan. Unchalik yo'q. Rostini aytsam, biz tillarda hech qanday nima bera olmaymiz, maslahat bera olmaymiz, rostini aytsam. Tilda tavsiya qila olmaymiz. Tilada shu paytgacha o'rgatgan bolalarning birontasi ham tilada baraka topmaganligi uchun boshlanishida unga yaqinlashtirib hech kim deyarli yaqin shogirdlarimizni ham tilaga yaqinlashtirmaymiz. Biz maqsadimiz ularni uzoq muddatli treyder qilish. Ularni mana daromad olinglar. To'g'ri, boshlang'ich o'zasidan olgan treyderlikdan maqsad ham yaxshi daromad qilish. Lekin boshlanishida faqat bilimga urg'u berish kerak, tajribaga urg'u berish kerak. Undan keyin keladi. Tillarni umuman tavsiya qilmayman. Tillarda biror narsa maslahat ham bera olmayman. Agar tillarda nimada tashlagan bo'lsalaring, menejerlar ham javob berishmaydi. Trading plan menejerga tashladim, ko'rib bering. Bo'ladimi? Agar uzundan uzoq yozmagan bo'lsangiz, men ko'zim tushsa ko'rib beraman, lekin birdaniga va'da bera olmayman. Ko'zim tushsa albatta javob beraman. Bizni qo'llab-quvvatlagan barcha do'stlarimizga katta rahmat. Katta rahmat. Hammalaringga. Aytganlarini imkon qadar qilishga harakat qilsalaring, hech bo'lmasa 50%ni sizlar yaxshi o'sasizlar, yaxshi daromadga chiqasizlar. Faqat aytganlarini eshitish kerak-da. Hali eshitish bilan eshitish farqi bor deyshadi-yu. Eshitishlaring kerak. Ichki quloqdan emas, ichkaridan eshitishlaring kerak. Shunchaki gap sifatida o'tib ketish kerak emas. Vaqti kelib bu narsani balki o'zlaring tushunasizlar, lekin bunga yillar kerak bo'ladi.
oddiy bir gapni ma'nosi 2-3 yildan keyin anglanish yoki anglash darajasiga yetadi. Buning uchun o'zlaring ham shu darajada bo'lishlaring kerak. Yoshligimizda kattalarni ba'zi gaplari bizga qulog'imizga notanish eshitilsa, qanaqadir g'alati eshitilsa, bu nimadir deb o'zimizga savol bergan paytlarimiz bo'ladi. Xuddi shundayda qachonki aqlimiz yaxshi bo'lib, tajribasini, ular kattalarning tajribasini biz ham ko'rganimizdan keyingina yosh kattalar mana bunaqa deyishmoqchi bo'lgan ekanda degan bir xulosa qilamiz. Lekin buning uchun yillar o'tib ketadi. O'ylaymanki, hammamiz yoshimiz joyida, 18 yuqorida, aqlimiz joyida. Shuning uchun imkon boricha harakat qilinglar, aytganlariga to'liq amal qilishga. To'liq amal qila olmasliklaring aniq. Hech bo'lmasa aytaman, yarmini amalga oshirsalaring natija albatta keladi. Mani o'ylashimcha biz efirni yakunlasak bo'ladi. Anchadan buyon bunday uzunlikdagi uzoq vaqtdagi efirni qilmagan ekanman. Lekin efir rostini aytsam ancha manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Biz barchasini amalga oshira oldik, biz qila oldik, biz ko'rsata oldik. Keyingi efirlarda ko'rishguncha albatta yangiliklar bilan qaytishga harakat qilamiz. Ungacha sizlar Telegram kanaliga obuna bo'linglar, YouTube kanaliga obuna bo'linglar. Qo'llab-quvvatlash yoddan chiqmasin. Aktiv bo'lamiz. Va oldinga qo'ygan maqsadlaringdan hech qachon qaytmanglar. Maqsad qo'yish kerakmi? Qo'yish kerak. Uni amalga oshirish kerakmi? Amalga oshirish kerak. Umr qisqa, uxlashga hali ulgurasizlar, ulguramiz, aniqrog'i hammamiz. Shuning uchun yurak urib turgan ekan, ko'z ko'rib turgan ekan, bundan yaxshi foydalanish kerak deb o'ylayman. Harakat qilinglar. Savollarga baraka, qoidalarni unutmaymiz. Keyingi efirlarda ko'rishguncha barchalaringga omonlik, salomatlik